Bolalar hammaga salom. Hozir mana Matiz'ga ko'rayotgan bo'lsangiz, takoy tuning qilingan, vashi derskiy tuning qilingan bola. Ko'pchilik Matiz'ga qanaqa navrot bor deb so'raydigan okalarga pechka xrom qilingan. Ko'rayotgan bo'lsangiz, avariyni knopka hammasi xrom, xromga mos deflektorlar qo'yilgan, ichlari oranjiy podsvetkalar. Ikkala P80 magnetofon. Tablolar ham ko'rayotgan bo'lsangiz, takoy qilib gazirovkalar bilan qilingan. Ikkala mana xrom va knopkalar ko'pchilik so'raydi. Akoprintlar ham 3D variant qilingan. Gers pishalkalar qo'yilgan. Lasetti rul, xudo xolasi bitta takoy rul qo'yiladi, ya'ni tez video qilamiz. Bolalar menga eng yoqqan tarafi mana bu knopkani ko'ringlar. Knopkalar o'sha qarochi qahr rang qilsa bo'ladi, pusht rang qilib qo'yilgan. Kimga shunaqa navrotli kerak bo'lsa, telefon qilsanglar. Sizlarniki ham shunaqa Matiz mashinalar bo'lsa, chiroyli cho'tka qilib beramiz. Ko'pchilik Matiz navrot so'raydiganlarga mana ko'rayotgan bo'lsanglar, qarochi vashi bomba chiqqan. Kimga qiziqsa telefon qilinglar, nomer yozib qo'yamiz. Video yoqqan bo'lsa like bosinglar. Kommentariyada Matiz haydaydiganlar qanaqa chiqqanligini yozib olasizlar. Hammaga xayr.